Salom kanal a'zolari, bugundan sizlar bilan birgalikda FILMORA ZO'RU kurslarini boshlaymiz. Xo'sh, bugun birinchi videoyimiz. Xo'sh, FILMORA programmasini qayerdan olish, qanaqa usulda qilishdan boshlaymiz. Ushbu programmani FILMORA ZO'RUni Telegram kanalimizda turibdi. Sizlar uni 3 ta mana shunaqa bo'limga bo'lingan. Ularni har bittasini alohida sketchat qilib olasizlar. Shunaqa bitta papkaga joylaysizlar. Xo'sh, endi buni qanaqa izlech qilamiz? Ya'ni buni qanaqa ochamiz? Men hammasini отдельно arxiv qilib qo'ymadim. Hammasini birinchi arxivga bog'lab qo'yganman. Ya'ni birinchi arxiv o'zini ochsa, qolgan ikkitasi avtomatik tarzda ochiladi. Birinchi arxiv ustiga 2 marta bosamiz. Bu ichini ochib ko'rsatmaydi bizga. Aynan xuddi shu biz hozirgi turgan joyimizni ko'rsatyapti bu yerda. Papka назначение joyida izlechni bossa, mana shu yerga bizani programmamizni izlech qilib beradi. Xo'sh, nima uchun buni joyi 5 giga, 6 giga bo'lib ketdi deb so'rashinglar mumkin. Hali o'zingizlar sketchat qilib ko'rgandan keyin men faqatgina programmani o'zini tanlamadim. Internetdan qarab naqib chiqqanda yonida plus alohida yana sketchat qilib yurmanglar bosh xotirib deb o'zini har xil effektning paklari bor. O'sha effekt paklari bor FILMORAni tanladim. Ya'ni uni ustunovka qilib, keyin effekt paklarini ham ustunovka qilib olib, bemalol xohlagancha effektlarni, ranglarni, переходlarni berib bemalol ishlatishinglar uchun. Xo'sh, bu izlech bo'lishini ozgina kutib turamiz. Izlech bo'lgandan keyin mana bu tepadagi papkaga kirib, mana o'sha papkadan programmamizni, undan keyin effektlarimizni ustunovka qilishni boshlaymiz. FILMORA haqida gapiradigan bo'lsam, boshida ommalashishdan oldin chiqqan paytda bir ishlatib ko'rgandim. To'g'ri, FILMORA ancha nima desa bo'ladi, kompyuterda yengil ishlaydi. Premiere Pro qilgan ishlarni hammasini ham FILMORA qilib beradi. Lekin degan joyi bor. Agar baribir professional yo professional inson bo'lsanglar, baribir Premiere Proda ishlaganinglar yaxshi. FILMORAni yaxshi va qulay jihati bloggerlar, yosh video montaj boshlayotganlar, undan tashqari unaqa kuchli kompyuterga ega bo'lmaganlar uchun FILMORA ayni muddao. Sababi unaqa konfiguratsiyasi, programma talab qiladigan xarakteristikasi katta emas. Shu bilan birgalikda unda juda ham chiroyli effektlar, tayyor animatsiyali yozuvlari bor. Ya'ni Premiere Pro'ning kichkinaroq mini versiyasi, undan tashqari After Effects'dagi sizlar ishlatadigan ba'zi bir proyektlarni kichiklarini ushbu dastur ichiga joylashtirishgan dastur yaratuvchilari. Xo'p, FILMORAni 9 versiyasini tanladim. Hozirgi kunda internetda kirib ko'rsanglar YouTube kanallarda 10-versiyadagi FILMORAni ishlatishyapti, lekin unga hali men qarab ko'rdim, effekt paklari yo'q ekan, shuning uchun FILMORA 9 ni tanladim. Agar FILMORA 10 kerak bo'lsa, uni ham bemalol ishlataverasizlar. Agar FILMORA 9 ni yaxshi tushunib olgan odam 10 ni ham bemalol ishlatib keta oladi. Xo'p, mana izlech qoldi. Yana endi buni ochamiz. Mana bizning programmamiz Wondershare FILMORA. Xo'sh, buni ustunovka qilishdan oldin internetinglarni o'chirib qo'yinglar. Har xil antivirusinglar bo'lsa, ularni vaqtinchalik bo'lsa ham o'chirib turinglar. Undan tashqari Windowsdagi Smart Screen antiviruslari bo'lsa, ularni ham o'chirib turinglar. Umuman har qanday antivirus dasturini o'chirib turinglar internet bilan birgalikda. Buni bosamiz, ochamiz. Продолжить установку. Dalay. Har doimgidek programmalarni S ga ustunovka qilgan ma'qul. Agar S'larda joy bo'lmasa, obzor qilib boshqa joyga ustunovka qilinglar, lekin ko'pincha S ga ustunovka qilgan tavsiya etiladi. Dalay, xo'p, nomi shunaqa ekan. Bizga mana kerak emas. Mana buni bosib qo'yamiz. Sozdать значок на рабочем столе tursin. Запустить программу. Agar dastur ustunovka bo'lishi bilan programma ochib ko'rish niyat bo'lsa, запустить programmaga galchka qo'yib qo'yilmasa shart emas. Xo'p, dalay. Kutib turamiz. Dastur o'zi tezda ustunovka bo'ladi, lekin effektlari sal vaqt oladi. Dastur o'zi e'tibor bergan bo'lsanglar, chekkaga olib turamiz. 265 megabaytgina programma. Anaqa katta programma emas.
Bundoq qilib aytganda, agar Sony Vegas ishlatib ko'rganlar bo'lsa, Sony Vegasga o'xshash, lekin ortiqcha boshoriq narsalardan butkul olib tashlangan. Ana endi FILMORA effect packs ochamiz. Mana bu yerda ko'plab effekt paklari bor. Buni ketma-ket uстановка qilamiz. Ochamiz. Bu paklarning eng qizig'i va eng noqulay tarafi ham desak bo'ladi. Hozirgidagi bitta ekran, kichkina oynacha chiqadi va yo'q bo'lib ketadi. Bu degani izlay chiqilib bitta o'sha FILMORAni papkasiga ichiga tashlab qo'yadi. Faqat ozgina vaqt kutasizlar. Baribir bu yerda ekran ko'rinmayotgan bo'lsa ham, pastda skritida загрузкасы ketayotgan bo'ladi, effekt pak uстановка bo'layotgan bo'ladi. Menda hozir tez uстановка bo'layotgani SSD hardga uстановка bo'lyapti. Agar sizlarda mabodo notebook bo'lsa yoki boshqa kompyuter bo'lsa, agar bu sizlarda jarayon sekinroq kechsa, undan xavotir olmanglar. Bu uстановка bo'lish jarayoni hardni, ya'ni qattiq diskimizni tezligiga bog'liq. Shu taklidda barcha effekt paklarni uстановка qilib olamiz. Barcha effekt paklarimizni uстановка qilib oldik. Ana endi bir o'zimiz uchun 3-4 daqiqa kutamiz. Ya'ni baribir bu paklarni dasturga yuklanishiga ham vaqt ketadi. 3-4 daqiqadan keyin dasturimizni ochib ko'ramiz. Xo'sh, dasturimizni endi ochib tekshirib ko'ramiz. Wondershare FILMORA 9. Hop, har doimgidek novi proyekt. Mana bizning FILMORA dasturimizning ishchi maydoni. Okey, internetga ulanmadingiz deb ochib beryapti. Bizga shart emas internet. Sabab internetga ulasanglar, qanaqadir yana muammolar yuzaga kelishi mumkin. Hop, mana programmamizni tekshirib olamiz. Hamma narsasi joyida, programmalari. Hop, effektlarga o'tamiz. Boyaga uстановка qilgan effektlarimizni ko'rib chiqamiz. Hammasi bor, joyida uстановка qilingan. Dasturimiz uстановkasi nihoyasiga yetdi. Keyingi videoda sizlar bilan birgalikda proyekt ochish, umuman dastur oynalari bilan tanishish, timeline va shu kabi videolar bilan kursimizni davom ettiramiz. Keyingi videoda ko'rishguncha